Assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlari, sizlarning kanalimni ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Bugungi intervyuimiz mehmoni har doimgidek eng ajoyib, eng zo'r aktrisalardan biri Jamila G'afurova bo'ladi. Assalomu alaykum Jamila opa. Bugungi suhbatimiz juda ham hazilomiz hamda juda ham ajoyib intervyu bo'ladi degan umiddaman. Hozirgi birinchi savolim, biz qayerdamiz Jamila opa? Mana hozir ko'rib turgan joyingiz bu bizning teatrimiz. Turan teatri. Oldin studiya edi, kichkinagina. Hozir davlat harbiy Turan teatri bo'ldi. Shu maqomga erishdik. Juda ham xursandmiz. Ha, tushunarli, tushunarli. Jamila opa, ikkinchi savolim, dehqonlar suv quyish kerak, yer chopish kerak, har joylarga qarash kerak, dori berish kerak. Yana nima qilish kerak, nima deb o'ylaysiz? Chiroyli gapirish ham kerak, boshlovchilik ham qila olish kerak. Hamma narsani, shu narsani qilish kerak. Mana shu to'ylarda eng ko'p kimlar bilan o'ynaysiz? Ya'ni kim bilan o'ynaysiz? Muhammad Isoqiya bilan. U endi chiqadi. Aha, tushunarli, tushunarli. Daladashdan boshqa yana qayerlarga ishlashni niyat qilib turibsiz hozirgi kunda? Men hozir jon jahdim bilan teatrda ishlash niyatim bor. Masalan, o'ldiraman. Tushunmam, Jamila opa, nima deganingiz bu? Shoshmang, undan ko'ra boshqa savolni beray, sizga chotda qo'rqitdingiz meni. Ha, yana bir qiziq savollardan biri, sizni yoshingizni ko'pchilik qiziqadi. Masalan, sizni oldingizga bir yigit kelib, sizni yoshingiz nechida desa, siz qanaqa qilib javob berishingiz mumkin, Jamila opa? Yosh qizcha emasman. 14-15 yoshli qiz emasman. Даже 25 yosh emasman. Xudoga behisob shukr, men 35 yoshman va shu yoshimgacha har xil joylarda bo'lganmiz, insonlarni ko'rganmiz, hayotni ko'rib kelganmiz demoqchiman. Men shu O'zbekistonga piramida qurish bo'yicha eng birinchi o'rinda turgan Ahmad Boyning shiori qanaqaligini bilasizmi, bir aytib bersangiz? Ishonishibdimi? Bu meni yutug'im. Men ishontira olibmanmi? Ana o'sha opasini o'g'li va o'zini jiyanini sotib olish buni ishontirganim uchun bu meni yutug'im albatta. Men yutibman bo'lmasam. Yomon ko'rib qolishga kelsak, to'g'ri bo'lishi mumkin, chunki ular ishonib ketishgan va bu menga plus emas, minus. Aytgancha, eshitishim bo'yicha meni Instagram kanalimga juda ham ko'p kirar ekansiz. Nader Eshitiv degan kanalim bor Instagramdan. Nimalar qilasiz uncha ko'p meni kanalimga? O'zimga umuman kirishga esimdan chiqib qoladi kirishim kerakligi. Anaqaga qiziqarli suratlar bor-ku, o'shanga kirib yengilinglar. O'shanga kirib modelan ko'ramiz. Lekin o'zimga kirishga, rasmni qo'yishga esimdan chiqib ketadi. Aziz do'stlar, bugungi hazilomiz, intervyumiz sizlarga yoqdi deb o'ylayman. Ozgina qisqa bo'lsa-da, bundan keyingi intervyular albatta qaysi san'atkor bilan bo'lishini kommentariyaga yozib qoldirsangiz, biz undan ham zo'r intervyu qilishga harakat qilamiz. Va Jamila opa, o'zingizni mana shu musofirda yurgan yurtdoshlarimizga qandaydir tilaklaringiz bo'lsa, bemalol aytishingiz mumkin bo'ladi. Bu yerda har xil joylardan tomosha qilinadi, bilishim bo'yicha butun dunyo tomosha qilishi mumkin. Chetda yurganlar, misol uchun uzoqda, vatandan uzoqda yurganlarga avvalambor sabr toqat tilayman. Va ko'p tomoshabinlarimiz chetda bo'lishadi-da, juda ham ko'p yaxshi tilaklar bildirishadi internet orqali. Men juda ham xursand bo'laman. Va tomoshabinlar, mana biz Turan teatr, Davlat Turan teatrida ishlayman. Mana yaqinda sentyabr o'sha spektakllarimiz ketma-ket bo'ladi. Bizani kanalimiz ham bor, Turan teatr deb yozsanglar chiqib kelamiz Telegramda, hamma narsadan, Instagramdan ham. Bizni spektakl kunlarimizni bilib, marhamat tashrif buyuringlar. Bu yerda juda ham yaxshi tarbiyaga chaqiradigan, umuman boshqacha yo'nalishda qilinadigan spektakllarimiz bor. Vatanimiz tinch bo'lsin. Vatanimiz tinchligi uchun ham biz mana ijod qilyapmiz. Nima desam ekan, har bitta xonadonga
omad tilayman. Farzandlarimizga sihat-salomatlik tilayman. Xullas, hamma yaxshiliklarni sizlarga tilayman va o'zimga tilayman, sizlarga ham tilayman. Va o'ylaymanki, Jamila opa bugungi intervyumizdan xafa bo'lmadi. Aziz yurtdoshlarimiz ham ushbu hazilomiz intervyuni to'g'ri qabul qildilar degan umidamiz. Sizlar bilan sog'lik va boylikda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling deb qolaman va kanalga obuna bo'lib, video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmangizlar.